Tomosha qilayotganingiz S Music telekanalida Cine Media dasturi. Bugun bizda yana o'zgacha son, maxsus son. Bugun bizda mehmon bor. Oo. Boshlovchi, qiziqchi aktyor Ma'mur Xolmedov. Somebody stop me. Jim Carrey. Muhabbat sinovlari birinchi, ikkinchi qismlari. Endi hazillashsam. Keyingisi Kelganda kelin ikki filmida epizodlarda chiqqan ekansiz. Ha. Rost. Montajda qo'yib yuboramiz kadrlarni, chiqqan epizodlarni. Muhammad Iso Abdulxayrov bo'lsa kerak. Aniq javob shu? Aniq javob shu. Ochib ko'rasiz, marhamat. To'ppa to'g'ri, Muhammad Iso Abdulxayrov. Mana. O'zim man umuman Jumonni ko'rmaganman. Ko'rmaganmisiz? Yo'q, umuman ko'rmaganman. Noto'g'ri, soat. Ha, ana Soat. Soatga qarab turib qiladigan joyi edi. Soat. Endi margarin desangiz ham tanimasdim. Qo'chqor akani koptogi. Aniq javob shu? Aniq javob shu. Marhamat, keyingi aktyorlar. Mirzabek Xolmedov, Oybek Va Xolmedov. kino. To'ppa to'g'ri. Birinchisi bor, pochim bor. Aytdim, aqlliman, kalla ishlatsa ishlaydi. Aka, yana bittasiga iltimos, kinoga qayting. Salomat bo'ling.